Men bozordan har kun savdo qilaman. Hozirgi kunda har doimgi savdoni xalq bilan ulashaman. Ya'ni kunim, ya'ni asosiy daromadim savdodan. Shu bilimlarni berish uchun mentorlar, ya'ni shogirdlarimiz tayyorlaganmiz va o'sha shogirdlarimiz, mentorlarimiz shogirdlarimizga dars o'tadi. Men bor yo'g'i ishoninglar 2 marta kiraman shogirdlarimga, sistemani tushuntirib beraman. Ya'ni bu yerda o'sha komanda, ya'ni polni komanda ishlayotdim, kompaniya xodimlari bo'ladi, sotuv odeli bo'ladi, boshqasi IT ishnigi, mentori hammasi ham bo'layam rizq ko'ryapti. Bu ham qo'shimcha biznes tarzida kelib o'tiribdi. Asosiy daromadimiz faqat savdodan, faqat xalq bilan birga savdo bo'ldi. Xo'p, hozirgi kunda mana shu soha orqali yaxshi natijalarga erishyapmiz. O'sha bizneslarni ham kengaytiryapmiz. Shunaqangi O'zbekistonda hali qilinmagan proyektlarni qilyapmiz, fond tashkillashtiryapmiz. Ya'ni o'sha yaxshi natijaga chiqqan shogirdlarni, treyderlarni, ya'ni 3 oylik, 6 oylik emas, 3 oylik, 6 oylik natija ko'rsatgan shogirdlarga, ya'ni o'zim investitsiya berishni boshlayapman. Nima uchun investitsiya bersam? Menda ham shunaqa bo'ldi-ku, to'g'rimi? Bir kishi sababchi bo'ldi, lekin bilimim orqali Allohga ishonib, Allohga tavakkal qilib, rizqimizni mana shu sohadan berdi. Shuncha natijalarga erishdikmi, ularga ham mana shunaqa endi ularga uchraydi, uchramaydi. Misol uchun men o'zim investitsiya qilishni, xudo xolasa shunga o'xshagan proyektlarni boshladik, shogirdlarga investitsiya berishni boshlayapmiz, boshqa bizneslarni qilyapmiz. Ya'ni nima demoqchiman? Biz ham qanaqadir millionerning o'g'li bo'lmaganmiz, noldan ko'tarilganmiz. Faqatgina Allohdan so'rash kerak, ota-onaning duosini olish kerak ekan va har bitta ishga Allohga tavakkal qilib bossangiz va yiqilasizmi, qiyinchiliklar bo'ladimi, nimadirdan mani asrab qoldi Alloh yoki menga bu narsa tajriba bo'ldi deb ketish kerak.